Assalomu alaykum, onlayn assistent YouTube kanali kuzatuvchilari. Bugun biz sizlar bilan yana darsimizni davom ettiramiz. Ko'rganingizdek, oxirgi yotgan mavzularimizda string funksiyalari bilan ishlayotgan edik va bugungi niyatim stringni qolgan barcha funksiyalarini tushuntirib olaman. O'sha mavzularni o'tib olamiz. Sababi qarasam, bu yog'iga mayda-chuyda mavzular qoldi, ya'ni sterling o'xshagan, daje undan ham kichkinalar, ya'ni backgroundni tushunish uncha shart bo'lmagan, shunchaki oddiy bir funksiyalar qolibdi bizda. Xo'p. Endi mavzuga davom etamiz. Hozir masalan nimani o'tishimizni planini ko'rsataman. Mana biza mana mana shu funksiyalarni ko'rib chiqamiz. Daje bilan ichida o'zim bilmaganlarim ham bor, birinchi marta ishlatayotganlarim ham bor. Xo'p. Sterling mavzusini o'tdik. Mana bizda endi keyin kelganlar str lower bilan str upper degan bu narsalarni boshqa narsalarga tatbiq qilyapman, ya'ni har bitta element uchun yani anakalay bor edi charlarga aloqador. Endi biz strlarga aloqadorlarni ko'ramiz. Qani ketdik, unda Visual Studio'dan ochib olamiz. Endi boshladik. Xo'p, char deyman, bitta a degan o'zgaruvchi beraman. Uning ichida bo'lsin, masalan, dal shunday qo'yib qo'yalik. Ichiga masalan 100 element sig'adigan qilamiz. Keyin vergul qilaman, b degan o'zgaruvchi deyman, unga ham 100 element sig'sa mayli. Xo'p. Endi printf deyman. A deyman. Buna yazıp koyayım. Lover funksiyonu için işletemiz. Lover diye funksiyonu için işletemiz. Bunda kuruluşu da koyayım. İki de funksiyonu için işletemiz. Doğru için diyelim. Scanf diyeyim ben bunu. Foyuz S kabul koyuladı. Mali. Olduğun işimizden devam etemiz. Scanf koyumuzda get diye funksiyonu faydalanemiz. Get'ten funksiyonu. A, G, B koyalımız. Endi. Printf deyman, endi men B'ni qabul qilmoqchiman. B'ni qabul qilmoqchiman, bu bizga upper funksiyasi uchun kerak. Teng qilamiz, mana o'rasini ochib qo'ylik. Qaytayotganimiz o'zimizga yaxshiroq bo'ladi. Va buni ham get deymiz. B'ga qabul qiladi. Va menga printf qilsin. Qilsin foiz s, mana o'zgar deymiz, foiz ya'ni dastlab kiritganimizni to'xtating. Ha, dastlab kiritganimizni va keyin kiritganimizni. Ya'ni a ni yozamiz va str lower funksiyasi ishlatib a ga berib qo'yamiz. Ya'ni dastlab qiymati keyin qiymat degan narsani beradi. O'sha printf qilamiz. Endi esa buni shide o'zgaruvchisi, конечно, b bo'ladi. Bu upper degan funksiya. Ko'rsatdim upperning funksiyasini, shunaqa edi bo'lsa. Foiz b, ana ishonchimiz komil bo'lishi uchun ko'rdik. Ata upper. Ana yana dastur ishlatamiz. Ekranda katta qorni o'tirishimiz kerak. Sizlarga YouTube'da ko'rayotganda osonlashtirish uchun. Ana to'xtay qolib ketibdi. Biz bo'lsa yangi funksiya kashf qilamiz. Hozir kechasi C dasturlashtirishdan kechirib so'raymiz. Ana lower uchun chizgan so'zimiz, ya'ni biz buni katta harfda yozishimiz kerak ekan, caps lock bilan. Salom. Do'stim. Ha, endi upper o'zgartirish kerak. Men yozaman. Yaxshi. Rahmat. Like bos. Tabi yozib qo'yamiz. Endi mana natijani olamiz. Chuna so'qdi. Bittani to'g'rilab olaylik. /int/int ash qo'yaylik. Ampkam /int ash qo'yaylik. Mana lava bo'lish kerak, demak, salom. Do'stim deb yozdikmi? Do'stim. Ingichka, yaxshi, yaxshi. Qalaysan? Like bos qo'yaylik mana. Mana. Salom do'stim deb yozilgan edi boshida. Nimaga bunaqa qo'yardi? Avval funksiyani ishlatayotgan ekan, keyin print qilayotgan ekan, sizlarga tushunarli bo'lishi uchun mana qilamiz endi. Alohida print qilamiz. Printf foiz s deb olamiz dedi. Print qilsin ani. Keyin printf qilsin deb
oturup este lavur mıydı? Este lavur. Ana. Bu düşünürsen yine bölge yapmamız. Anki slash en aşağı koyduk. B'nin ucuna print var. Funksiyonun içine B bulsun. Upper diye funksiyonu işlet. Hoş geldi bana. Lover için. Selam. Ali. Yaxşı. Bana. Salom qalay degan so'zim menga o'zgardi. Yaxshi rahmat degani hammasi koptalashdi. Nazarimda bu mavzudan savol, bu narsadan savol bo'lishi mumkin emas o'zi. Xo'p, keyingi funksiyaga o'tamiz. Buna bo'ldi. Strcat funksiyasi bu bitta o'zgaruv uchun ikkinchisiga qo'shib beradi. Mana. Bunday qilamiz. Printf bo'ladi. Ya'ni o'zgaruvni qabul qilamiz. Foiz s sifatida qabul qilib ber va strcat qilgan a'ni b'ga qo'shib chiqarib beradi menga. Print qilamiz, run qilamiz. Salom. Hali. Mana bir-biriga qo'shib chiqarib berdi. Agar bunga ishonmasangiz, yana ham tushunish uchun alohida o'zgaruvchi ochib olaman. Char s deb masalan ichki mashinasi qilish kerak emas. Strcat degan funksiyani ishlatib A bilan B'ni yazib qo'yaman va bu yerda print qilayotgan joyda C'ni print qilamiz. Bo'ldi. Tushunarli. Run qilamiz. Uqtin, vaqt qo'ydimmi? Toshi to'g'ri bo'lgan ekan nazarimda. Voy, nimani xato deb turdi? A, yo'q, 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 mana. Yo'q, to'g'ri turing, qani integer form char, char makes integer form point without the cast. U set bo'ldi cho'zi. Salom. Qani. Tushunarli. Oldim, mana qilib olaman. Keyin C tengni nima qilamiz? Nima bo'lyapti menga endi bu? Assignment to expression with array type. Endi nima deysiz? Strcat. Naqshatlarni kirgan. Ya'ni mana qaranglar, hech qachon strcatni qanaqadir o'zgaruvchiga tenglashtirib ishlamaysizlar. Bu shunchaki bitta o'zgaruvchiga ikkitasini bir-biriga qo'shib beradi. Ya'ni birinchi turgan o'zgaruvchiga qo'shib beradi. Xolasanki b ni print qilib ko'ramiz, qanday nima bo'lar ekan. Qaranglar, chiqar. Ya'ni mana mana birinchi turgan o'zgaruvchiga ikkita o'zgaruvchini qo'shib beradi. Uchtani ham qo'sharmiz, qani? S deylik. Charge thing G'ga beramiz. Uchtani qo'sharmi ekan? Yo'q, uchtani qo'shmas ekan. Uchtani qo'shmas ekan, mana. Hop, bu narsani ham tushundik. Endi keyingi funksiyaga o'tamiz. Strcat bo'ldi, strcopy. strcopy ham xuddi shunga o'xshagan, faqatgina boshqacha narsa bo'ladi. Ya'ni strcopy deb yozaman. Masalan, ichida A bilan B ni berib ketaman, ya'ni
B degi turgan ma'lumotni A ga shunday qilib nusxalab qo'yadi. Mana ko'ramiz, printf qilamiz. Foiz s deb turib A ni berib yuboraman. Masalan, salom yozaman-da. Zo'r yozib qo'ysam, print vaqtga zo'r chiqadi. Shunchaki bu A, ya'ni birinchi o'zgaruvchidan, birinchi o'zgaruvchida turgan ma'lumotni prosta o'zi uchun o'chirib yuboradi va B da turgan ma'lumotni kopiya qilib qo'yadi. Ya'ni o'zi o'zlashtirib beradi, bo'ldi. Faqatgina shu funksiyani bajaradi. Va bizda str n copy bor. Undan keyin masalan 5 degan so'z qo'ysam, ko'rasizlar. Salom deyman. Men kattaroq yozishim kerak. Yaxshi, yozaman. Yaxshi ham deb chiqardi. Ya'ni aha, tushunarli. Mana B degi, ya'ni ikkinchi o'zgaruvchida turgan o'zgaruvchidagi ma'lumotdan n ta elementni bunga kopiya qiladi. Ya'ni n ta elementning o'rniga n ta elementni, ya'ni bunda bunday holat bo'yapti. Menda word nimadir bormidi? Opas ochib olaylik. Agar yozib ko'rsam, masalan bitta dokument ochib olaman. Masalan deylik, yachik qanaqa ochib olamiz. Stavka tablitsa ochsaylik. Masalan, shu tablitsa bor menda. Qattalashtiringizmi? Masalan, bunda общий шрифт. Yana bitta tablitsa hisoblash qilishim kerak. Mana ikkita tablica tasavvur qilaylik. Bu menda deb tasavvur qilamiz. Bu menda bo'lsin. Bu menda A o'zgaruvchi deb olamiz. Bu menda A degan bitta char massiv masalan. Mana shu narsa A-ga teng va buni ichiga men kirgizdim. Yana o'zgarib qoldi. Shu narsalar bo'lni shriftni kattalashtirib olaman. Masalan S, masalan A, L, O, M. Salom. Unda esa yax Ş. Amanı kattalaştırıyor. Sen salam m m m deyip kalmış. Ben bu ise bende b diyen 100 tali özgarı uçuyu tengilik. Bazı ise b diyen 100 tali özgarı uçuyu teng. Ve ben bu tasavvuklu ile büyüğü verdim. Ester n copy de büyüğü verdim de mesela. A'nı yazdım. A'ya b'den mesela 4 harfini etsem. U mesela b digmenen 1, 2, 3, 4 doğru mu? Mana mana shu 4 dan oladi-da, men bularni o'rniga olib kelib qo'yadi masalan. Butga oladi, y ni yozadi, a ni yozadi, h ni yozadi, butga masalan sh ni yozadi. S ni s harfini yozib qo'yadi. Mana shu darsh holatda davom etadi. Ya'ni n ta elementning o'rniga n ta elementni kopiya qiladi. Xolosini xuddi so'zdan qizib ko'ramiz. Mana bitta salom deb oxirida 4 ta m deydi, to'g'rimi? Yozamiz. Salom. Bir. Ha, topdi. Bizi yaxshi. Ha, uzrlar, 4 ta g'ishdan chiqibdi. Ha, salom. 1 2 3 ta. Yaxshi. Mana e'tibor beringlar, yaxshi deya orqasi 4 ta m turibdi. Bizda qanaqa edi natija? Yaxshisi orqasi 4 ta m turibdi. Demak, tushunarli esdir, kopiya ham. Xo'sh, keyingisi str copy, str compare o'tdik. Bundan oldingi darsda o'tdik. Str n compare ham xuddi shunga o'xshagan n ta elementni solishtiradi. Str cmpi nima degan ekan? It compares to string without just to. Mashina ishlat ko'rilich mana sizlar bilan birga o'rganamiz hozir. Qanaqa edi? Str cmpi. Bu compare bitta qismi bo'lsa kerak. Cmpi. PI degan narsa ekan. O'zgaruvchi o'zgarar ekan bunga ham.
Endi foizda qaytarardi. Nima qaytarar ekan? Salom dedik. Yaxshi dedik. -6 qaytardi. -6 qaytardi nimaga? 1 2 3 4 5 6. 30 ta harf. Masalan, salom deyik, salom deyik. 6 qaytardi. Musbat 6. Faqat 6 lar yasasinar ekan bu narsa. Men kapta sanasi bilan Mama sekan. Aha, tushunarli. strcmpi degan funksiya bu str compare bilan bir xil funksiya ekan, faqatgina undan bitta farqi u katta farq katta harflarni bir-biri bilan sezishi qiyin ekan. Katta farqlingiz qani yaxshi tekshira olmas ekan, str compare esa hammasini universal holatda tekshirar ekan. Ya'ni umumiy holatda farqi yo'q ekan. Umumiy Google'dan o'rganib ko'rdim, YouTube'dan qarab ko'rdim. Bir xil ekan, ikkalasi ham bajarish funksiyasi faqatgina str compare bilan ko'ra universalroq ishlar ekan. Xo'p, keyingi funksiyamiz compare I will de str bu ham o'sha bir tane narsa str and compare bu entelent solishtiradi bilan compare mavzusi o'tib ketdik bu narsalardan start up start lower str char str char funksiyasini o'rganamiz va str str funksiyasini o'rganamiz. Xo'sh, bizda hozir aqli o'zi yetadi. Printf deyman. Foiz s qaytarardi. Adashmasam str char. Str char a'dan qilar. Qani, ishlab ko'ramiz. To few arguments to. Mana qayam berilar ekan bu ichida. Ne verdim? Nol verdi. İçinde nol dedi attı da şimdi de doğru. Bunu şu anda işlerken ne kadar bize işleme yaptı. Faiz değmez. Faiz sana bu eski yeterli. Mesela mesela kanasız bu Farangiz diye Farangiz diye söz uzun çıkardı. Salam. Now, undaki harfi yok doğattı. Az afrasi yaptı koyduk. Yani afetsen ko'rdinglar? Ya'ni mana shu uchragan harfdan boshlab davomini bizga ekranga chiqarib berar ekan str char funksiyasi. Tushunarli funksiya. Endi keyin esa str str berilgan qatordan stringni izlaydi. Bunda bitta argument bo'ladi. Yana shu narsami? Xuddi shunaqa yonidan qaysi so'zni qidirayotganimizni qidiramiz masalan. As degan so'zni qidiramiz. Bo'lyapti bu. Astar, astar. Ishlamayapti. Nimaga? Mana ishladi. Ya'ni ikkita qo'shtirnoq bilan berar ekansizlar, bunda masalan o'zimizga kerak narsani bunaqa B bilan berib ketsa ham bo'ladi, bunaqa qaytarib qo'yilib, mayli. Gördüğünüz gibi hatta ben uzun get skorlilik printf yanında get de bölge aldım get de bölge aldım adam beni kıdıradı
Salom. Al, ne kadar sonra? Mana alam degan narsani chiqarib berdi. Xo'sh, bizda qaysi funksiya qoldi shunda? Shunda qolgan funksiyalar st set funksiyasi. Bu ham juda ham zo'r funksiya ekan. Boya ko'rib chiqdim o'zim. Ya'ni bize keltirgan masalan st set deylik. St set a'ga b'ni. Masalan Nasıl kritik sözümüz ki bunun alakası yok. Polonya bayağı haberlerini gördüğü bana kritik bu geldik. İstersen her bitti harfi bana şu harfi doğruluydu. Şuna kadar. Ki İngilizce bize de ister en seteken. Ne öyle? Ay. Aklına gelmem. Clear diyoruz. Hop. Salam döndü. Üçtesi ge BBB ne uzgaştırıp berada. Keyin funksiya bize de str diyen eken. It reverses string. Set koyuyor iç kan. Str. Str. Rev diyen funksiyon içeri. Bitti. Uzgarışı görür mü ki? İşletme gelmem şu tane. Ha, tushundim. Teskarisi o'g'ri beradi. Mana. Ya'ni berilgan satrni shuna teskarisi o'g'ri beradigan oddiygina bitta funksiya. Bu Python'da reverse degan funksiya ham bor. Xuddi shunga o'xshagan funksiyalardan bittasi. Ya'ni berilgan so'z shuna teskarisiga o'g'ri beradigan funksiyalardan bittasi. Qani strn reverse degan ham bor ekan. Sinab ko'raylik, prosta o'zim uchun qani qiziqdim. Shunaqa. Afsuski yo'q ekan. Asosiy yo'q ekan. Xullas, Xudoga shukr mana bugun bu sizlar bilan Xudo xolisa string bibliotekasini tugatdik. Endi keyingi maqsadim keyingi dars bizda endi C type bibliotekasini o'qib, o'rganib tugatamiz. Hammaga rahmat. Videoni shu joyga ko'rgan bo'lsanglar, shu joygacha va o'zingizga kerak bo'lgan qanaqa ma'lumot olgan bo'lsanglar, har safar gapirish o'zim ham jonimga tegadi. Like, podpiska shunchaki qo'llab-quvvatlab qo'yasizlar bo'ldi. Kommentariyada xohlagan savollarni qoldiringlar, birgalikda ishlaymiz, birgalikda javob topishga harakat qilamiz, ilmlashamiz. Hammanglarga rahmat, sizlar bilan onlayn assistent Samandar Rahmatjonov bo'ldi. Keyingi darsda ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar.